Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Xabaringiz bor, biz o'zimizning YouTube kanalimizga demak, buxgalteriya bo'yicha, soliq bo'yicha turli xil video darslar, video qo'llanmalarni joylashtirib kelmoqdamiz. Bugun sizlar bilan bugungi kunda eng dolzarb masalalardan biri bo'lgan yuridik shaxslarning yer solig'i hisob kitobi topshirish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Demak, avvalambor eslatib o'tamiz, yer solig'i to'lovchilari yeri bo'lgan yuridik shaxslar hisoblanadi. Oldingi darsimizda mol-mulk solig'i to'g'risida video darslik qo'ygandan keyin ko'pchilik bizdan mol-mulk solig'i, mol-mulki bo'lmasa ham nol qilib atchot topshirish kerakmi, yo'qmi degan masalalarni savollar bilan murojaat qildi. Demak, yer solig'i, mol-mulk solig'i hisobotlari faqat yeri yoki mol-mulki bo'lgan yuridik shaxslar uchun. Keling endi soliq kodeksidagi normalarni ko'rib o'tamiz. Demak, qanaqa hisobot topshirish kerak yuridik shaxslar i muddatlari bo'yicha. Mana hozir aytganimiz, nimaga yeri bo'lmagan yuridik shaxslar bu hujjatni topshirish kerak emas. Sababi 425-moddada yozib qo'ygan. Mulk huquqi egalik qilish, foydalanish yoki ijara huquqi asosida yer uchastkalariga ega bo'lgan yuridik shaxslar soliq to'lovchilar hisoblanadi. Siz ega emasmisiz, demak siz bu soliq to'lovchisi emassiz, o'shaning uchun hech qanaqa nolvoy atchot topshirishga hojat yo'q deb o'ylaymiz. Demak, soliq kodeksini 431-moddasida soliqni hisoblab chiqarish va hisobotni taqdim etish tartibi belgilangan. Demak, soliq har bir hisobot davrining 1-yanvariga bo'lgan holat 1-yanvariga bo'lgan holatda holatga ko'ra hisoblab chiqiladi va soliq hisoboti yer uchastkasi joylashgan yerdagi soliq organiga quyidagi muddatlarda taqdim etiladi. Demak, bu mol-mulk solig'i bilan yer solig'i hududiy o'sha mol-mulk yoki yer joylashgan hududiy davlat soliq inspeksiyasiga topshiriladi. Shunga e'tibor qilishingizni so'rayman. Keyin demak, qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar bo'yicha joriy hisobot davrining 10-yanvariga qadar. Demak, bizda agar qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallanmagan yerlar bo'ladigan bo'lsa, 10-yanvarga qadar, ya'ni 22-yil uchun 22-yil 10-yanvarga qadar taqdim etishimiz kerak bo'ladi. Agar mabodo siz yil boshida emas, boshqa yil o'rtasida agar yer yoki ko'chmas mulk oladigan bo'lsangiz, unda siz demak, soliq davri o'zgarish bo'lganda yuridik shaxslar bir oylik muddat ichida soliq organiga aniqlashtirilgan hisobotni topshirishi kerak bo'ladi. Endi e'tibor bersangiz, soliq stavkalari ham kodeksga kiritilgan. Mana soliq stavkalari 429-moddada berilgan. Demak, Toshkent shahri bo'yicha 5 ta zonaga bo'lingan bo'lsa, bu yerda umumiy stavkalar berilgan, lekin bundan tashqari har bir hududlardan kelib chiqib bu summalarni ko'paytiruvchi, kamaytiruvchi koeffitsiyentlar qo'llanishi mumkin. Demak, hozir biz endi bevosita sizlar bilan hisobot topshirish jarayonini ko'rib o'tamiz. Demak, mana shu tashkilotimizni hisobotini topshiramiz. Bu uchun yuridik shaxslarning hisobotlarini yuborish degan joyiga o'tamiz. Elektron shakllar. Yer solig'i hisobotlari. E'tibor qiling, 3 ta hisobot shakli turibdi. Bularni bir-biridan farqi nimada? Birinchisi, demak, 1-yanvar holatiga, 1-yanvar holati bo'yicha soliq solish obyekti hisoblanmaydigan yuridik shaxsda mavjud bo'lgan yer uchastkalari bo'yicha ma'lumot. Agar sizda soliq obyekti hisoblanmaydigan yerlar bo'ladigan bo'lsa, bu aynan qanaqa yerligini soliq kodeksidan olsangiz ham bo'ladi. Bu birinchisi, ikkinchisi 1-yanvar holatiga qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallanmagan
qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallanmagan yerlar uchun to'lanadigan yer solig'i hisob-kitobi choraklik va xuddi shunaqa hisob-kitob oylik. Demak, aylanmadan soliq to'lovchilar choraklik hisobot topshiradi, NDS to'lovchilar esa oylik hisobot topshiradi. Demak, bizani korxonamiz hozir sizlarga ko'rsatib beriladigan korxona aylanmadan to'lov soliq to'lovchisi bo'lgani uchun choraklik hisobotini tanlaymiz. Demak, hisobot shaklini tanlaymiz. Kerakli davrda qo'yamiz. Yillik. Hisobot turi hisobot bo'ladi. Mana e'tibor qiling, oldinlari qo'lda to'ldirilar edi ma'lumotlar. Endi avtomatik tarzda shakllanyapti. Mana, demak, mana shu tashkilotga, o'sha Sunlight Business degan tashkilotga tegishli bo'lgan ko'chmas mulkning kadastri bitta narsaga e'tibor qilib qo'yish kerak. Ma'lumotlar to'g'riligini tekshirish uchun kadastr raqamini tekshirib qo'yishimiz kerak o'zimizda kadastrimiz bilan. Raqamlarni solishtirib olamiz. Kadastr raqamini. Raqamlar to'g'ri keldi. Endi o'zimizga tegishli yer maydonini solishtirib olamiz. 88 kvadrat metr. Mana bizda, demak, yer maydoniga 88 kvadrat metr turibdi. Demak, bu yerda gektarda ko'rsatilgan, gektarda sizni kadastringizda gektar berilgan bo'lsa, kvadrat metrda berilgan bo'lsa, uni gektarga aylantirish uchun 10000 ga bo'lib qo'ysangiz, demak, mana shu yerdagi ma'lumotlar to'g'riligini tekshirishingiz mumkin. Demak, 1 gektar 10000 kvadrat ekanligini hisobga olib ketish kerak bo'ladi. Endi bizda mana bu yerda 1 gektar uchun bizga joylashgan hududdagi 1 yillik soliq stavkasi 57.150.000 so'm. Endi bu yerda chiqayotgan ma'lumot to'g'ri noto'g'riligini tekshirishimiz mumkin. Bu uchun soliq qo'mitasini alohida xizmat turi bor. Lekin bu hozircha ishlamayotgan ekan. Bu ishlamayotganligi to'g'risida biz soliq qo'mitasiga murojaat qildik. O'ylaymizki, tez kunlarda bu xizmatni ishga tushirib qolsa kerak. Mana mana shu joyda siz o'zingizning hududingizni kiritsangiz, Toshkent shahri. Masalan uchun o'zingizning mulkingiz joylashgan hududni kiritsangiz, yuridik shaxslarni qo'ysangiz, mana bu joyda 1 gektar uchun hudud aniq stavka chiqish kerak edi. Demak, bizda chiqmadi. Chiqsi yo'q. Biz hududiy davlat soliq inspeksiyasidan ma'lumot olishimiz mumkin. Mana bizga mana bu shaklda oldik. Bizga joylashgan hududda ko'rsatib turibdi mana bu joyda hisobotimizda Abay. Mana shu joydan, demak, Abay degan joyda 1 gektar uchun 5-chi zonada joylashgan 57.150.000 so'm ekan 1 gektariga. Demak, bu yerdagi bazadagi ma'lumotni ham tekshirib qo'ydik. Endi soliq summasini to'g'ri hisoblayaptimi yo'qmi bitta tekshirib qo'yamiz. Ya'ni 57.150.000 so'm 1 gektarga bo'ladigan bo'lsa, buni 10000 ga bo'lamiz. 1 kvadrat uchun 1 yillik yer solig'i kelib chiqadi. Buni 88 ga ko'paytirsak, bizga to'lashimiz kerak bo'lgan 1 yillik yer solig'i summasi kelib chiqadi. Keyin birinchi betiga o'tadigan bo'lsak, mana birinchi betida har chorakda birinchi choragacha uchun 1 fevralgacha, ikkinchi choragacha uchun 10 aprelgacha, uchinchi choragacha uchun 10 iyulgacha, to'rtinchi choragacha uchun 10 oktyabrgacha qilib o'zi bitta summani, umumiy summani 4 ga bo'lib berdi. Mana hisobotimiz tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgandan keyin jo'natish tugmasini bosamiz. Parolimizni teramiz. Mana demak, bu hisobotimiz ham jo'natildi. Demak, yer solig'i bo'yicha hisob-kitobni ham jo'natdik. Eslatib o'tamiz, shu va shunga o'xshash bir qator materiallarni biz o'zimizdagi YouTube kanalimizga
joylashtirib bormoqdamiz. Bugungi kunda kanalimiz obunachilar soni 2000 dan oshgan. Agar bize berib borayotgan ma'lumotlar sizga foydali deb hisoblasangiz, demak, fikrlaringizni yozib qoldiring. Videolarimiz ostida kommentariyalarda o'zingizning fikringizni, takliflaringizni, savollaringiz bo'lsa yozib qoldirishingiz mumkin. Berib borilayotgan ma'lumotlar o'ylaymizki, sizga foydasi tegayapti. Agar foydasi tegayotgan bo'lsa, YouTube algoritmiga asosan biz o'zimizning auditoriyamizni kengaytirmoqchimiz. O'shaning uchun videolarimizga like bosib, bo'lishish tugmasini bosishingizni so'rab qolamiz. Videolarimizni bo'lish orqali siz, demak, kimdir qidirayotgan qimmatli ma'lumotni topishga yordam berishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling.